Assalomu alaykum, aziz hurmatli do'stlar. Avvalambor, afg'onistonlik birodaringizni kanaliga xush kelibsiz deyman. Men Shamsullo, Afg'onistonning Balx viloyati Sho'rtepa tumanidan bo'laman. Ha, aziz do'stlar, mana bugungi videomizda esa Afg'onistonning Sho'rtepa tumanida qanday qilib bug'doy o'riladi, o'sha mavzuda bitta video tayinladim. O'sha mashhur Asif akamiz bilan birgalikda bug'doylarni qanday qilib o'riladi, o'sha mavzuda bo'ladi bugungi videomiz. Ha, do'stlar, agarda videomiz sizga yoqsa, videomizga bitta layk va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang, aziz do'stlar. Qani bo'lmasam videoni boshlaymiz. Mana ko'rganingizdek, birodarlar, mana bu yerga o'tgan yili sholi ekilgan. Mashalloh, Alloh barakasini bersin. Bug'doy ham juda yaxshi bo'lgan bu yillari. Bu yil juda yaxshi bug'doy bo'lgan. Mana ko'rganingizdek, qaranglar, bir dona ham o't yo'q. Mashalloh, xurmonga baraka. Bug'doy zo'r chiqqandan keyin mana 5 dona hozir mana mardikor desak ham bo'ladi. Mana shunda 5 ta ishchisiz ishlab o'tiribdilar. Akamizning yerlari juda ko'p. Mashalloh, Alloh barakasini bersin, xurmonga baraka. Mana shunday, birodarlar, 2 kun, 3 kun bug'doy tinmasdan bug'doy o'radilar. Issiqni issiq demasdan, kechani kech demasdan mana shunday zahmatkash akalarimiz, dehqon akalarimiz mana shunday bug'doy o'rmoqda. Alloh kuch quvvat bersin dehqon akalarimizga. Afg'onistonda kunlik mana shunday ishlaysiz, birodarlar, qaranglar. Shunday dehqonchilik. Bir kunlik ish haqi ham Afg'onistonda, birodarlar, 91 ming so'm. O'zbekiston so'miga hisoblasak. Bir kunlik mana shunday bug'doy o'rasiz o'roqda 91 ming so'm. Lekin boshqa paytlari arzon, birodarlar, 60 ming so'm. Ya'ni 300 afg'oni Afg'oniston puliga hisoblasak, O'zbekiston puliga hisoblasak esa 50 ming so'm. Bug'doy o'roq paytida Alaykum assalom. Yaxshimisiz, sizmisiz? Sog'misiz, baxayr? Alhamdulillah. Qanday bu yil hosillar, bug'doylar? Juda yaxshi. O'tgan yilga qaraganda bu yillar hosillar yaxshimi? Bu yillar xeyli yaxshi, o'tgan yilga qaraganda bu yillar. Bu qanday, bu bug'doy mardikorchilik degandek kunlik ish haqlari qanday bo'lyapti? Afg'onlik haqlari qanday bo'lyapti hozirgi kunlarda, 2025-yillarda mana shunday bug'doy o'roq paytlarida kunlik ish haqlari qanchadan bo'lyapti? 500 afg'oni kunlik haqlari shu vaqt, shu paytda. Boshqa vaqtlari 300 afg'oni beriladi kunlik paytlarda. Ha, shu bug'doy o'roqda 500 afg'oni berilar ekan, ha? A, 500 afg'oni mana shu o'ryaptik barchalar, bolalar 500 afg'oni kelganda kunligi. E, mashalloh. Lekin 500 afg'oni o'zbek so'miga hisoblaganda 91 ming so'm bo'ladi. Boshqa paytlari qanday? Masalan, bug'doy o'roq bo'lmasa, sipirgi degandek boshqa dehqonchilik, mana masalan yer og'darasiz u shunday jo'ya qilasiz, xanja deydi. Xanja, bizlarda xanja tortadi. Bel bilan yer og'darasiz. U paytlari qancha bo'ladi? Sipirgi ekkanlarda. 300 afg'oni beriladi-da, 300 afg'oncha. 300 afg'on Afg'oniston puliga. Ha. O'zbek so'miga ham 50 ming so'm bo'ladi. Rahmat, Yo'lnot og'a. Bugun ishlamayapsizmi? Bugun ishlayapman. Bug'doyni bog'layapmiz-da. Ha, bug'doy bog'layapsiz? Ha. Ularni ham bo'lmasam ko'rsatib o'taylik inshaalloh. Mana, birodarlar, dehqon akalarimiz bir kunda 5 kishi qancha metr yerni o'rsa bo'ladi mana shunday yerlarni? Shunday yerlarni 2000, 2000, 4000 metr joyni o'rsa bo'ladi. Shunday bug'doy o'roqda, ha, o'roqda o'rsalar 4000 metr, Ha, 2000 metr, 4000 metr yerni o'ra oladimi? O'raldi. Ey mashalloh, mashalloh. Mana, birodarlar, ko'rganingizdek, mana dehqonchilik Afg'onistonda. Shu bir kunda 2000 metr, 4000 metr yerlarni o'ra oladilar. Mana shunday, birodarlar, dehqonchilik. Inshaalloh kanalimizga obuna bo'lib, videomizga layk bosishni unutmanglar. Va bu, birodarlar, hozir o'rilgan, mana qaranglar, ko'rganingizdek o'ryaptilar. Bu 2 kun shunday to'xtashi kerak. Chunki qurishi kerak. Yaxshi qurigandan keyin traktor yaxshi yenchadi buni. Donini yaxshi tez ajratib oladi. Mana shunday, birodarlar, dehqonchilik. Inshaalloh kanalimizga obuna bo'lib, videomizga layk bosishni unutmanglar. Har bir laykingiz biz uchun muhim, birodarlar. Mana, birodarlar, ko'rganingizdek hozir mana bu yerda ham bug'doyni bog'lash jarayoni boshlandi. Mana ko'rganingizdek, mana shunday qilib bog'lanadi, birodarlar. Keyin esa mana shunday qilib bir joyga to'planadi bug'doylar. Qaranglar, mana shu yerda hali bug'doyni donini mana shu yerda ajratib olar ekanlar. O'shaning uchun hamma bug'doylar mana shunday bog'lab, hammasini nari tomonga olib ketadilar. Mana bu yerda taq taqda olyaptilar, ko'rganingizdek, mana taq taqni to'ldirib olib ketadilar. Keyin esa mana shu tomonga boradi. Hammasi u uyini burchagiga borar ekan. Mana ko'rganingizdek, mana bu yerda ham akalarimiz bug'doy bog'lamoqda. Assalomu alaykum, hormanglar, dehqon akalarim. Alaykum assalom, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchashlar yo'qmi, akajon? Voy, charchaganimiz yo'q. Hey, mashalloh, bug'doyni bog'lab bog'layapsizlarmi? Ha, bog'lab yotibmiz, nima qilaylik? Hey, mashalloh. Kechgacha tugaydimi inshaalloh hammasi? Hey, mashalloh. Mashalloh. Mana shunday ko'rganingizdek birodarlar, mana shunday qilib bog'lanadi bug'doylar. Yerga to'kiladi, yerga to'kilganlarni ham bitta g'ob ketirib, mana shunday birma-bir to'plab olamiz inshaalloh hammasini mana birodarlar. Dehqonchilik Afg'onistonda halol mehnat birodarlar, halol mehnat mana shunday Afg'onistonda birodarlar. Inshaalloh videomiz yoqadi degan umiddamiz. Har bir laykingiz biz uchun muhim birodarlar. Kanalimizga obuna bo'lib like bosishni unutmanglar. Inshaalloh Afg'oniston qishloq hayoti, turkman to'y, o'zbek to'ylari, urf-odat, rasm-rivojlar Asibxonni kanalida inshaalloh ko'rib borasizlar. Kanalimizga obuna bo'lib like bosishni unutmanglar. Mana inshaalloh qo'ldan kelgancha Afg'oniston qishloq hayotini yoritib ko'rsatib boramiz. Hormang Yozmurat og'a. Salomat bo'ling. Charchashlar yo'qmi yana? Yo'q, yo'q, charchash yo'q. Ey mashalloh. Endi qachon bu donini qachon ajratasizlar? Qachon keladi traktor? Traktor ertaga kelsa kerak. Ertaga inshaalloh. Ha, navbat yetishsa. Ha, navbat ekanda. Bu yerda ko'p aholilarning yerlari bor. Endi navbatga qarar ekansizlarda. Ha, Ey mashalloh. Qurib qolibdimi bug'doylar? Qanday? Donlari sinmayaptimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Ey mashalloh. Mana birodarlar, halol mehnat birodarlar. Halol mehnat Afg'onistonda. Peshana terini aqtirib mana shunday birodarlar, shunday qilib ishlaysiz birodarlar. Bir kunlik ish haqqi ham birodarlar, shukr qilamiz yana ham. 91 ming so'm bug'doy o'roq paytida. Yana ham shukr qilamiz birodarlar. Mana shunday mardikorchilik ish haqlari ham shunday Afg'onistonda kunlik ish haqlari 91 ming so'm bug'doy o'roq paytlarida, boshqa paytlarda 50 ming so'mdan birodarlar. O'zbek so'miga 50 ming so'm birodarlar. Mana birodarlar, hamma hozir qaranglar, dehqonchilik Afg'onistonda. Shunday urilib qo'yilgan bug'doy birodarlar. Bu bug'doy hozir 2 kun turish kerak mana shunda. 2 kundan keyin bog'laydilar inshaalloh. Hozir bu tomonlar hamma joy o'rilgan, bog'langan. Mana bu yer dehqon akalarimiz yerlar. Mana bu yerda ham bog'lab o'rib qo'yganlar. Mana bu yerda ham hozir endi traktorga tayyorgarlik inshaalloh bug'doylar donini ajratish jarayoni mana hozir inshaalloh hammasini to'plab mana shunday qilib oladilar, ketirib bir joyga to'playdilar mana shunday qilib. Inshaalloh 1-2 kundan keyin navbat yetishsa, ertaga ham yoki kechga ham navbat yetishsa donini ajratib oladilar. Hamma joy shu yerga bir joyga to'plab, undan keyin traktor keladi. Traktorni ham inshaalloh ko'rsatamiz. Agar videomizni shu yergacha ko'rgan bo'lsangiz birodarlar, inshaalloh like bosib qo'llab-quvvatlashni unutmanglar. Yaqin birodarlarga ham videolarimiz tarqatib qo'yishni unutmanglar. Rahmat oldindan birodarlar. Likelar soni qancha ko'p bo'lsa, kanalimizda videolar soni ham shuncha ko'p bo'ladi. Mana birodarlar, dehqonchilik Afg'onistonda. Mana do'stlar, bu yer ham shola ekilgan mana. Mana sholini shu yerga ekkanlar. Mana suv buni ichida har doim suv bo'lib turishi kerak. Mana qaranglar. 24 soat suvdan to'lib turishi kerak. Bug'doy suvsiz bo'lmaydi ekan. Bu bug'doy hozir buni ekib qo'yganlar. Inshaalloh mana shu yerlarga ekiladi. Mana bu tomonda bug'doylar olinib bo'lgandan keyin biroz ozgina o'sadi bular, bu pirinchlar ham sholi. Undan keyin hammasini olib bu yerdan olib ketadi, u yerga, u yerda ekishadilar inshaalloh. Biroz o'sish kerak bular. Bilmadim, 30 santim, 50 santim bo'lishi kerak. Undan keyin ko'rasizlar inshaalloh, ko'rsatamiz birma-bir. Mana bu yer ham sholi ekilgan yer. Sholini bu yerda naholi deydimi shunaqa. Hozir bu yerga ekib qo'ygan ozginaga nahol. Buni olib nariga o'tkazadi hammasini inshaalloh. Hammasini birma-bir ko'rsatib o'tamiz birodarlar.